Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli mebellarimiz, kanalning obunachilari, sizlarga yana Andijon oshxona mebellari. Bu safargi mebellarimizni Andijon viloyati Asaka tumaniga qilib berdik, kottejga. Noodatiyroq bo'ldi, noshkalarni balonli qildik, o'rtadagi ostrofimizni bemalol sudrab aylantirib yursa bo'ladi bir kishiga. Bu safargi mebellarimiz high-tech fasonda bo'ldi, akril materialdan bo'ldi, Kashtan firmaniki. Uzunasi 4 metr joyiga bo'ldi. 6 sotilik kottejli, o'zi oshxonasi 4 metrli. Bu tarafdan kelsak, ichi rabochiy stol, gaz plita, tepasida dimoxod, moyka va moykaning tevalari shunaqa polkalar qilingan. Bu yerda sochib-pochib yuradigan joyi. Granit o'zimiz yopishtirdik. Stalishnitsaga moslab, stalishnitsa ham chaqmoq bor, granitda ham chaqmoq bor. Xo'p, materialga keladigan bo'lsak, Kashtan firmaniki. Osmoslar vakuumlik, korpusdek chekalariga plastmassa kromka qilingan. Bu chekalariga ham, akril chekalariga ham plastmassa kromka, osmoslar vakuumlik qilingan. Gazni pastiga duxovka qo'yadigan joyi bor. G'aladonni qoshib-qoshib teradigan plastmassasi ham bor. Bu g'aladonlarimizdan vakuumni o'zini o'zi yopadi. Bu yana pasi. Bu yerda xaladeniyda joyi bor. Xaladeniyda endi olib kirib qo'yiladi. Bu mebelimiz poldan balandligi 250 ga chiqqan. Uzunasi 4 metr. Xaladeniy bilan birga 4 metr joyiga. Bunaqa ostrofi bor. O'rtada 1.5 ga 1.20 uzunligida. Ichlari keng. Bemalol narsalar qo'yib foydalansa bo'ladi. Bir tarafi nari tarafdan ham ochib foydalansa bo'ladi. Shunaqa noshkasi o'zi bilan birga bir kishi aylantirib, bemalol aylantirib yura oladi. Ko'rdinglar, olasizlar, bu yoq, olasizlar, bu yoq. Noshkalari ham, shu g'ildiraklari ham aniqa to'g'rimizga bossa, to'g'ri qimirlamaydi. Shunga shunaqa oshxona mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, kanalimizda nomerlarimiz bor, bemalol murojaat qilsanglar, O'zbekiston bo'yicha hamma joylarga, uzoq joylarga razmerga qarab turib yasab chiqarib yuboryapmiz. Vodiy bo'yicha polni borib o'zimiz o'lchab, ustunovka qilib beryapmiz. Narxiga keladigan bo'lsak, mebelni quruq o'zini 1 metrning narxi 3 million so'mdan yasab berdik. Xullas shu 4 metr joyga gazi, vitskasi, moykasi, granti bu o'rtadagi ostrofi bilan birga 17 million 600 ming so'mga yasab berdik. Hamma yo'g'i sifatli inshaalloh. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bo'lsa, kommentariya yozsanglar, biz ham imkoniyat darajasida ko'pchilikka tarqatsa, ko'pchilikka kimgadir sizga kerak bo'lmasa, yana kimgadir kerak bo'ladi. Shular ham ko'radi. Imkoniyat darajasida chiroyli qilib beramiz. Rahmat e'tiboringiz uchun.